jismoniy tarbiya darsida vafot etgan bolalar. Faqat 2015 o'quv yilining boshidayoq birdaniga ikkita shunday hodisa sodir bo'lgani ma'lum bo'ldi. Belgradda va Moskva viloyatida jismoniy tarbiya darsida vafot etgan o'quvchilar beshligi. Belgrad 47-chi maktab. Tragediya 2015 yil 24 sentyabrda ro'y berdi. Sinfdoshlarining so'ziga ko'ra Yekaterina 5 olishni xohlagandi. Shuning uchun 1 kilometrlik krossda qatnashdi. U jismoniy tarbiya darsiga qatnashmasligi kerak edi. Uning sog'lig'i ko'tarmasligi sabab bu darsdan ozod qilingani haqida hujjati bor edi. Bundan tashqari o'quvchi sport formasisiz darsga kelgan. U qolganlarga qo'shilib oldi va yugurib ketdi. Lekin bor yo'g'i bir kuruk aylangach yiqildi. O'qituvchi Aleksandr qizni qutqarib qolishga harakat qildi, lekin yordam bera olmadi. Tez yordam yetib kelgan vaqtda Yekaterinaning joni uzilib bo'lgan edi. Maharinsi 2013 yil 30 sentyabrda o'rta maktabdagi darsda halokat sodir bo'ldi. Ukrainada Maharinsi qishlog'ida 8 yoshli Artyom Petrov jismoniy tarbiya darsida vafot etdi. Razminkadan so'ng 3 sinf o'quvchisi o'zini yomon his qila boshladi. O'qituvchilarni birinchi yordam ko'rsatish yo'lidagi harakatlari natija bermadi va ular tez yordamni chaqirishdi. Yetib kelgan tuman mediklari bolaning vafot etganini aytishdi xolos. Ekspertiza xulosasiga ko'ra 8 yoshli bolakay yurak nosog'lomligi sabab dunyodan ko'z yumgan. Huquqni muhofaza qiluvchilar tomonidan taqdim etilgan ma'lumotga ko'ra, sog'liq holati bo'yicha o'quvchi maxsus guruhda o'qigan. Yozda vrachlar yurak faoliyati buzilganini aniqlashgan edi. Ufa 61 maktab. Jismoniy tarbiya darsi 10 sınıf uchun oxirgi, 7 dars edi. Kirill sinfdoshlari bilan 500 metrga yugurish vazifasini topshirayotgan edi. Yugurishni boshlashdan oldin razminka o'tkazilgan edi. Kirill yugurib ketdi va to'satdan yuragini ushlagancha yiqildi. Ko'z o'ngida o'quvchi o'lgan sinfdoshlar. Aytishlariga ko'ra, o'layotgan Kirillga sinfdoshlar yordam ko'rsatmoqchi bo'lishdi. Voqea joyiga 40 minutdan so'ng yetib kelgan tez yordam xizmatchilari hech qanday yordam bera olishmadi. O'qituvchilar qo'ng'irog'idan so'ng maktabga Kirillning ota-onasi yetib kelishdi. Kirillning onasi medsestraligi ma'lum bo'ldi. G'amga botgan ona hozirgacha agar tez yordam vaqtliroq yetib kelganida o'g'lim omon qolardi deb ta'kidlaydi. Zelenogradsk shahri 1 sinf o'quvchisi Andrey Nesterenko 2009 yil 18 dekabrda jismoniy tarbiya darsida vafot etdi. 7 yoshli o'quvchi razminka paytida o'zini yomon his qila boshladi. Shundan so'ng o'qishidan ketdi. Kasalxonaga ketayotgan vaqtida tez yordam mashinasida jon berdi. Andrey endi yugurishni boshlagan edi. Kutilmaganda o'qishini yo'qotdi va yiqildi. Jismoniy tarbiya o'qituvchisi shu zahotiyoq tez yordamni chaqirdi va bolakayga birinchi yordamni ko'rsata boshladi. Lekin barcha harakat hech qanday foyda bermadi. 1 sinf o'quvchisi kasalxonaga ketayotganda yuragi to'xtash oqibatida jon berdi. Keyinroq maktab direktori bolaning hech qanday xronik kasalliklar yoki o'zlashtirish bilan muammosi bo'lmaganini ma'lum qildi. Va oxirgisi 67-chi tarbiya o'quv kompleksi 10 sinf o'quvchisi Bogdan Podlobnikov 100 metrga yugurishni topshirayotganda vafot etdi. Ozroq razminka qilib o'qituvchi Natalya Lyutadan yo'riqnomani eshitgach yuqori sinf o'quvchilari yugurishni boshlashdi. 15 yoshli Bogdan finishgacha yugurib borgach, faqatgina "Qalay, ulgurdimmi?" deb so'radi va shu zahoti yerga yiqildi. Dastlab sinfdoshlar va o'qituvchi nima bo'lganini anglay olishmadi. Ular shunchaki o'quvchi charchadi va nafas rostlash uchun yotdi deb o'ylashdi. Biroz vaqt o'tgach bola umuman qimirlamagach o'qituvchi Bogdanga yordam ko'rsata boshladi. Ya'ni yurakni massaj qilib sun'iy nafas bera boshladi. Va bolalar bo'lsa tez yordam va uning ota-onasiga qo'ng'iroq qilishga yugurib ketishdi. Na tez yordam, na reanimatsiya yordam bera olmadi. Bogdan ular yetib kelgunicha jon berdi. Direktor so'zlariga ko'ra Bogdan hech qachon sog'lig'idan shikoyat qilmagan. Jismoniy tarbiya darsida asosiy guruhda tahsil olgan. Bu hayotiy hikoyalar loyihasi edi. Loyihaning keyingi soni o'z hayoti evaziga ezgulikni amalga oshirgan insonlar haqidagi rolik. Ushbu rolik 70 ta layk yig'ganidan so'ng yuklanadi. Shu bilan rolik nihoyasiga yetadi. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayr.